Aziz tomoshabinlar, assalomu alaykum. Kirib kelgan yangi yilingiz qutlug' bo'lsin. BBC'ning yangi yildagi ilk dunyo dasturiga marhamat. Bugungi mavzularimiz. COVID-ga qarshi kurash uchun 36 million dollar yig'ib bergan britaniyalik 100 yashar zabardast otaxon. Karantin vaqtida O'zbekistonda odamlarning dardiga malham bo'lgan, og'ir ahvolda qolganlarga yordam qo'lini cho'zgan ko'ngillilar. Va COVID-ga qarshi kurashayotgan nafaqat insonlar, virusni aniqlab berayotgan sadoqatli do'stlarimiz haqida. Butun dunyo uchun o'tgan yilning eng yomon yangiligi shubhasiz koronavirus pandemiyasi edi. Ammo yil oxiridagi eng quvonchli xabar ham aynan shu virusga aloqador bo'ldi. Olimlar virusga qarshi samarali vaksina topishdi. Ammo vaksinalar qanchalik xavfsiz bo'lishi mumkin? Endi jahon bo'ylab milliardlab insonlarning hammasi emlanadimi? Rustam Qobil javob izlaydi. Nihoyat 2020 yilning eng ulkan muammosi koronavirus 2021 yilda yengiladimi? Yangi virus tarqalish hamon dunyo oldida uni jilovlash va yengish vazifalari ko'ndalang turdi. Jadal tadqiqotlar boshlandi. Lekin ochiq savollar ko'p edi. Odamlarda immunitet shakllanadimi? Dorisi topiladimi yoki vaksina zarurmi? Shifokorlar virus qayta yuqishini aniqladilar. Sinab ko'rilgan dorilar ham to'liq samara bermadi. Eng katta umid vaksinaga tikildi. Dunyo bo'ylab olimlar 100 dan ortiq vaksina yaratish ustida ish boshladilar. Odatda uzoq yillar ketadigan jarayon 1 yilga qolmay natija berdi. Avvaliga AQShning Pfizer va Germaniyaning BioNTech shirkatlari birgalikda ishlagan vaksinalari 95% samara berganini e'lon qildilar. Men mutaxassis sifatida hech qachon bunchalik quvonmagandim. Biz shodlikdan sakrardik. Chunki bu insoniyatni qutqarish va dahshatli pandemiyani tugatish yo'lidagi ulkan yutuq edi. Vaksina uchun koronavirusdan emas, balki uning irsiy zanjiridan oz miqdorda foydalanilgan. Ribonuklein kislota sintetik moddasi qo'l mushagi hujayralariga yuboriladi. U aksil tanachalar yoki Y shaklidagi proteinlarni yaratadi. Ushbu proteinlar esa koronavirusni qoplab, virus yuqishini to'xtatadi. Shuningdek, T hujayra ham yaraladi va u zararlangan hujayralarni topib, yakson qiladi. Tez orada AQShdagi Moderna va Britaniyadagi Oxford universiteti hamda AstraZeneca shirkatlari ham katta natija ko'rsatgan vaksinalar yaratishdi. Rossiya va Xitoy ham samarali vaksina ishlab chiqishganini da'vo qilishmoqda. Xullas, vaksina yaratish raqobati kuchaydi. Biroq qator savollar ochiq qolmoqda. Avvalo xavfsizlik, chunki vaksinalar ancha tez yaratildi. Keyin immunitet. Vaksina qancha vaqt sizni virusdan himoya qiladi? Boy davlatlar allaqachon vaksinalarga buyurtma berishmoqda. Lekin kambag'al mamlakatlarni ta'minlash masalasi ham unutilgani yo'q. This is not charity. Bu xayriya emas, balki har bir davlat manfaatiga mos. Yo hammamiz cho'kamiz, yo birga suzib chiqamiz. Or we swim together. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti kambag'al davlatlarga ham vaksina ulashish uchun maxsus COVAX dasturini yo'lga qo'ygan. Biroq dunyo bo'ylab milliardlab odamlarni emlashni tasavvur qiling. Ushbu vaksinalarni muayyan sovuq haroratda saqlash va tashish va nihoyat dunyoning chekka hududlarigacha yetkazish zarur. O'tgan yili Yevropada COVID-dan o'lganlar soni bo'yicha yetakchi davlatlardan bo'lgan Britaniyada bir ijobiy hodisa hammani lol qoldirdi. 100 yoshni qarshilagan kapitan Tom xayriya tashabbusi bilan tanho o'zi yiqqan mablag'idan hamma hayratda. U o'zining juda jon xayriya amali bilan necha pul yig'a oldi deb o'ylaysiz? Naqd 36 million dollar. Happy birthday, Captain Tom's early grandpa. Happy birthday to you. Ikkinchi jahon urushi faxriysi kapitan Tom 100 yillik to'lgan kunini noodatiy yo'ldan nishonlashga qaror qilgandi. Mamlakatda koronavirus keng tarqalgan vaziyatda
Ko'plar unga qarshi kurashga, baholi qudrat hissa qo'shishga harakat qilayotgan bir sharoitda 100 yoshli qariyaning qo'ldan nima ham kelar deb o'ylaysiz. Ammo u o'z hovlisida aylanasiga yurib, odamlardan bu amali uchun pul xayriya qilishlarini so'radi. Dastlab maqsadi tug'ilgan kuniga qadar Britaniya sog'liqni saqlash tizimi uchun 1000 dollar yig'ib bermoqchi edi. Ammo natijada uning shijoatiga tahsin o'qigan insonlar kam emas, ko'p emas 36 million dollar xayriya qilishdi. Umrimda bu kabi voqeani boshdan kechiraman deb hech o'ylamagandim. Qayerda bo'lmang, hammangizga tashakkur bildiraman. Uning bu qadar olamshumul muvaffaqiyatini olqishlash uchun tug'ilgan kunida Britaniya havo kuchlari uchoqlari ko'kka ko'tarildilar. Kapitanga qirolicha tomonidan faxriy polkovnik unvoni ham berildi. Bosh vazir esa video tabriknoma yo'lladi. Kapitan Tom, men 100 yoshingiz qutlug' bo'lsin deganimda bilamanki butun xalq nomidan gapirayapman. Sizning qahramonona amalingiz butun mamlakatni ruhlantirib yubordi. Kapitan Tomga mamlakat va jahonning turli burchaklaridan 140 ming tabriknoma yuborildi va ular mahalliy maktabda namoyishga ham qo'yildi. Koronavirus sababli o'tgan yili ko'plar uchun og'ir kechgani shubhasiz. Ana shu kabi mushkul vaziyatda izgulik, xayriya va o'zaro yordam o'ta muhim islatlar ekanligi har qachongidan ham ko'proq bilindi. Buni nochor ahvolda qolgan o'zbekistonliklarga zudlik bilan yordam tashkillashtira olgan ko'ngillilar yaqqol ko'rsatishdi. Xayriya harakatlaridan birining boshida ijtimoiy tarmoqlarda Aqida xonim nomi bilan tanilgan bloger bor edi. Albatta 2020 yil og'ir keldi. Birinchidan shu karantin, keyin juda ko'pchilik bilasiz endi qat'iy karantin bo'lgandan keyin hamma ham misol uchun ishlamadi chunki endi ham ko'pchilik kunbay shu oylik olishadi yoki bo'lmasa bozorda savdoda yoki yana boshqa ishlar bilan ishlashadi to'xtab qoldi ko'p narsa. Shuning uchun bilasizmi, boshida shu pokiza insonlar jamoamiz bilan shu hech bo'lmasa 30 ta oilaga ozgina-ozgina ro'zg'or qilib beramiz deb kelishgandi, lekin to'g'risi biz o'zimizni kutmadik. Bizani xalqimizni shunaqa xotamtoy, shunaqa mehribonki, to'g'ri, koronavirus shu karantin musibat bu, lekin o'ziga xos shu musibat bizani odamlarimizni yaqinlashtirildi. Bir-biriga yaqin bo'ldi, mehr-saxovat ko'paydi, oqibat ko'paydi. Misol uchun o'tirsa bo'ladi-ku qolganlar ham uyda. Menga nima, mani uyimda egulik bor deb. Lekin shu saxovatli yurtdoshlarimizga, shu xalqimizga ehsonlarni 5 mingta oilaga yetkazdik. Ular hammasi bizning vatandoshlarimiz, yurtdoshlar va yana bir bor amin bo'ldikki, biz faqat shu o'tmishda ota-bobolarimiz mana urush paytida qancha durbonlarni asrab olishgan, bir mayizni 40 bo'lib yeyishgan degan gaplar emas, balki hozir shu karantin paytidagini ham mana o'zimizni keyinchalik avlodlarimizga yetkazsak bo'ladi. Shu musibat bizani birlashtirdi. Va men barcha yurtdoshlarimizdan o'zimni hamda jamoamizdan nomidan behad minnatdormiz. Ularga rahmat kattakon. Bir onaxon yozdilar. Mani pensiyamdan 1000 so'm qoldi. Endi bilaman, bu hech qanaqa pul emas, lekin shuni ham shu ehson o'rnida ko'rasizlar deb. Ya'ni o'zi pensioner odam 1000 so'm pul tashlayapti. Bunda olib qaraydigan bo'lsak, bu juda katta narsa-da. Oxirgi pulidan shu 1000 so'mini tashlab yuboribdi. To'g'ri, 1000 so'mga hech narsa bermasligi mumkin. Aynan nima qilaman deyish mumkin, lekin yaxshi niyatni ko'yniga bog'lab qo'ygan mana shunaqa narsalar bo'ldi. Bunaqa narsani ehsonlarni bilishini o'zi va shu narsada o'zligi ishtirok etishligi juda katta narsa-da bu, bilasizmi? Juda ham shunda xursand bo'ldik. Odamichi boshqacha bo'lib ketdi, to'g'risi. Muammolar yechdi, bilasizmi? Shunaqa narsalar borki, hamma narsani faqat davlat organlariga tashlab qo'yish kerak emas. Odamlar bir-birini o'zi qo'llab-quvvatlash kerak. Umuman ham odamiylik jihatdan ham qo'llab-quvvatlash kerak. Manda hammasi yaxshi, qolganlar bilan ishim yo'q degan narsa bo'lmaydi. Ham jihatlik bilan agar bir-birimizni qo'llaydigan bo'lsak, xudo xolasa bu jamiyatimizda ham, yurtimizda ham rivojlanish bo'ladi. Aqida xonim kabi ko'ngillilar O'zbekistonda haqiqiy keng kuchga aylandilar. Va nafaqat xayriya, balki turli tibbiy yordam, masalan, kislorod balonlarini yetkazib berish kabi vazifalarni ham bajardilar. Bu kabi yordam ko'plarning mushkulini oson qildi, ayrimlarning hayotini saqlab qoldi.
O'zbekistonlik jonkuyar ta'bir joiz aqidalar Qirg'izistonda ham tahsinga loyiq amallarga qo'l urishdi. G'arb matbuoti ularni hatto mamlakatni COVID changalidan qutqarib qolgan qahramonlar deya tasvirladi. Salomatsizlarmi? Men otim Gulbara, men velosiped tepkende va yaxshi ko'raman. Bishkeklik sotsiolog Gulbara bo'sh vaqtida velosiped haydashni juda yaxshi ko'radi. U Qirg'iziston velosipedchilar jamiyatiga ham a'zo. Koronavirus tarqalib, Qirg'izistonda karantin e'lon qilingan vaqt Gulbara va velosipedchi do'stlari rohatbaxsh va ko'ngilochar hobbilarini xayriya ishi bilan birlashtirishga qaror qilishdi. Xayriya aksiyasiga Facebook kabi ijtimoiy tarmoqlar orqali asos solindi va tashkillashtirildi. Koronavirus lang'a chiqib, bizda o'shunday avval paydo bo'lganligiga bog'lanishdi. O'sha bizning velosipedlardan foydasi sayvagandagi cho'ng tidi, antkeni biz o'shul diabet jana endokrinologiya borboruna kelib, o'shul o'ru menen o'rugan o'rularga, qartangdarga jana o'sha mumkinchiligi cheklangan adamlarga ixtiyorchi bo'lib, o'z ixtiyorimiz menen aqisiz insulin tashib ketamiz. Gulbara va u qatori velosiped ishqibozlari uchun bu xayriya aksiyasi velosiped haydab mashq qilish imkoni ham edi. Uning aytishicha kuniga 30-50 km velosipedda yurib, qandli diabet kasalligiga uchragan bemorlar uchun 1000dan ortiq insulin paketlarini yetkazib berishgan. Bundan tashqari yolg'iz yashovchi qariyalarga yordam yetkazish uchun asrandi bu loyihasiga ham qo'shildilar. Бабушка Adoption фондундагы карыкартаңдарга аз пенсия алып жана айвагандай аярлуу абалда калган аталарга, апаларга биз ушу азык-түлүк жеткирип берип аттык 10 кг пакетке салынган ушу шаар боюнча дары-дармек керек болгон жана азык-түлүккө муктаж болгон карыкартаңдарга курьер болуп ошол акысыз кызмат көрсөтүп жатабыз. Ага, спасибо. Koronavirus ne qadar tezlik bilan tarqalgan bo'lsa, unga qarshi choralar ham shu qadar tezlik bilan kashf qilina boshladi. Shu kabi choralardan biri kutilmagan ravishda itlar bo'lishi mumkinligi ayonlashdi. Itlar o'zlarining o'ta yuqori hid bilish qobiliyatlari bilan virusga chalinganlarni aniqlab bera olar ekanlar. Bu Asher. U tibbiy iskovich it. Olimlarning umid qilishicha, Asher kabi kuchuklar COVID-19 ga qarshi kurashda muhim yordamchi bo'lishlari mumkin. Itlar kuchli hid bilish qobiliyatiga ega. Ularda 350 millionta hid nifatlovchi tola bor. Biz bechora insonlarda esa ular atigi 5 millionta. Yana yaxshi hid bilamiz deymiz. Asher allaqachon o'z burnini ishga solib, odamlardagi saraton va bezgak kabi kasalliklarni aniqlashga o'rgatilgan. Endilikda esa britaniyalik olimlar itlarning COVID-19 ni ham aniqlashi mumkinligini o'rganib chiqishmoqda. We now know scientifically that diseases Hozir ilm fandan ma'lumki, kasallik tanangizdagi hidni o'zgartiradi. Itlar esa hidlarni farqlash va biron narsani o'rganishda juda zo'r. Ular bu ishlarni aniq uddalashadi. Shu uchun ular COVID-19 ni ham aniqlashadi degan umiddamiz. Finlandiyadagi Helsinki aeroporti. Bu yerda kelayotgan yo'lovchilarni iskovich itlar yordamida tekshirish sinalmoqda. Mana bu kim? Uni COVID-19 ni aniqlashga o'rgatishyapti. Menimcha bu ajoyib loyiha. Itlar qisqa vaqt ichida odamlarni tekshirib chiqishi juda muhim. Chunki COVID hali ancha vaqt hech qayoqqa ketmaydi. Itlarning yordami beqiyos. Olimlar COVID-19 kasali bo'lgan odamlarning kiyimlarini itlarga hidlatib, ularni tayyorlashmoqda. Tadqiqotchilar hozir ko'plab bu kabi bemorlarning kiyimlariga ehtiyoj borligini aytishadi. Azizlar, BBC Dunyosida bugunga ana shular. Kirib kelgan yangi yil bilan sizlarni yana bir bor qutlab, BBC O'zbekni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borishingizga umid qilib qolamiz. Web sahifamiz bbcuzbek.com. YouTube'dagi BBC O'zbek kanaliga ham obuna bo'lishni unutmang. Sog' omon bo'ling.